Assalomu alaykum. Ismim Jamshid Tashpulatov. 6 oydan buyon Target o'quv markazini IT kurslarida ustoz sifatida faoliyat ko'rsatib kelmoqdaman. Kurslarimiz tashkil qilinganiga uncha ko'p muddat bo'lmagan bo'lsa ham, o'quvchilarimiz tomonidan yaxshi natijalar ko'rsatib kelinmoqda. Jumladan, dastlabki kurslarimizni tamomlagan guruhlarimizni ko'p o'quvchilari yurtimizda dasturiy ta'minot ishlab chiqarish bo'yicha faoliyat ko'rsatib kelayotgan yetuk kompaniyalarda amaliyot jarayonini boshlashgan. Ayni paytda o'quv markazimizda veb dasturlash, mobil ilovalar ishlab chiqarish va ilovalar uchun dizayn tayyorlash kurslari tashkil etilgan. Kurslarimizni tamomlovchi o'quvchilarga ishga joylashish jarayonini osonlashtirish maqsadida bir qancha hamkor tashkilotlar, jumladan Arab Amirliklarining Dubay shahridagi dasturiy ta'minot ishlab chiqarishda yetuk bo'lgan kompaniyalar bilan hamkorlik o'rnatilgan. Kurslarimizning asosiy maqsadi esa mahalliy kompaniyalar uchun yetuk mutaxassislar tayyorlash va doimiy kompaniyalar uchun dasturchi yetkazib berish ko'zda tutilgan. Aziz do'stlar, agarda sizda kurslarimizga qiziqish uyg'ongan bo'lsa yoki kelajakda IT sohasida yetuk mutaxassis bo'lish istagi mavjud bo'lsa, sizni o'quv markazimizda kutib qolamiz.